Prezident Vladimir Putin xalqaro maydonda o'zini kuchli va qat'iyatli shaxs sifatida ko'rsatishga urinadi. Suriya mojarosi Rossiya qudratini ko'z-ko'z qilish uchun yana bir imkoniyat bo'ldi. Bizda harbiy kuch-qudrat yetarli. Kerak bo'lsa, biz ularni ishlatamiz, deydi Rossiya rahbari. Применяют самое современное оружие. Хочу отметить, что это далеко не все наши возможности. Мы далеко не все еще там применяем из того, что у нас уже есть. Но у нас есть и дополнительные средства. Если понадобится, и их используем. Putin ko'pincha biz va Rossiya deb gapirsa-da, g'arb nazarida ko'p narsa Putinning shaxsiga bog'liq. Bugungi Rossiya bu Putin. U Rossiyaning global sahnada ta'siri kamayganini adolatsizlik deb hisoblaydi, deydi razvedka bo'yicha tahlilchi Robert Cardiolo. Putinning global yurishi endi boshlanyapti, deya hadik bildirayotganlar ham bor. Putin Sharqiy Yevropa, Boltiq davlatlari ustidan Rossiya nazoratini o'rnatish uchun har narsa qilishi mumkin. Hatto yo'lini topsa, G'arbiy Yevropaga ham bosim o'tkazadi, deydi Markaziy razvedka boshqarmasi sobiq direktori James Woolsey. Putinning agressiv siyosati mamlakat harbiy sanoatini ham kuchaytirishi mumkin. Afg'oniston va Iroq Rossiya qurollariga ko'z tikmoqda. Ammo Suriya kabi o'lkalarda kutilmagan xavflar ham mavjud. Agar Putin muvaffaqiyatsizlikka uchrasa, mamlakatda obro'siga putur yetadi. Hozir unga nisbatan ishonch kuchli yetakchi degan qarashga asoslangan, deydi AQShning Ukrainadagi sobiq elchisi Jon Xyorbst. Rossiya keltiradigan zararni bartaraf etish oson bo'lmaydi. Ular Eron, Hizbulloh va Suriya bilan ittifoqqa kiryapti. Natijada bu davlatlar va terror tashkiloti yanada kuchayadi va ko'proq tahdid soladi, deydi Urush tadqiqotlari instituti tahlilchisi Kristofer Harmer. Vladimir Putin esa o'z yo'lidan qolmayapti. Behzod Muhammadiy, Washington.